Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari. Bugun 17-aprel. Mana qulupniylarni tuvilaga ekib qo'ygan edim. Уже qizarib pishibdi, mana katta bo'lib. Bularni hozir berib olamiz egasiga. Xo'sh. Bu alba. Mana 3 ta alba ekilgan. Bundan ko'rsatasiz. 3 ta alba, mana albion, mana bu ham soatda. 2 ta albion, mana koreyskiy minkan sorti, bu uyumli ekkan sortdan. 3 ta. Mana bunisi suyxan, bu maydaroq o'chat. 3 ta suyxan, mana bunisi oxiri Kingsberry mana. 5 xil sort. Kingsberry, hop, suyxan, minkan, mana albion, alba sortlari. Hop, bugun pomidorlarni pachkalarni olib o'rab chiqdi. Xudo xolasa ertaga qulupniyamizni terib ketidan suv berib yuboramiz. Hozir qulupniylarimizni oldingi yildagi zo'r emas, bu bo'ladi. Bayni kamaytirib chiqdi. Balkim yana gullab ketar. Shunaqa solgan baylarni mana kamaytirib chiqdim. Yo'larni ham bayni kamaytirib chiqdim. Yomon donlarni hammasini terib tozalab tashladim. Mana qator başlaqa pishgan. Mana yana unchaga chiqib, unchaga chiqazib so'yapti. Balkim yana uncha chiqazib so'varadi. Mana bizani chili pomidorimizni buni shoxlatyapmiz. Endi ikkinchi shoxini ham boylab chiqamiz mana. Har bittasi shoxlatilgan. O'sha chili pomidorlarni mana tugib qo'ydi. Chaynatganlarimizni pomidorlarimizni hozir ko'rsataman. Bular ham ancha tugib katta bo'lib qoldi. Bular ketma-ketlikda ekilgan. Yaqqacha bir hafta davomida ekilgan. 15 martgacha ekilgan. 10-martdan 15-16-martgacha ekilgan. Mana oldidan o'sha yong'oqdan katta bo'lib qoldi. Donlari. Ertaga Xudo xolasa mana fosfat kalidan berib olamiz. Birinchi, ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi g'unchasini ham chiqazgan, beshinchisi ham kelyapti. Yog'i kattaroq. Bular 10-da ekilgan bu yog'i. Bu yog'i ketma-ketlikda har bir kun, 2 kunda 2,5 qilib ekib chiqilgan. Bular chirilar ancha kech ekilgan. O'zi bular mana donlab qo'yapti. Birinchi chaynatganimizda donlagan.
Buni o'tgan kuni changlatdi. Ikkinchisini, birinchisini 6-7 kun oldin changlatgandim. Bularni ham ertaga changlatamiz xudo xolasa. Pomidorlarimiz mana hozirgi kunda shunaqa holatda. Hamma yoqni aylantirib ko'rsataman. Kuzatib borsanglar hammasini xudo xolasa nima ishlayotganimizni ko'rsatib qo'yib boramiz. Hozir shu tuyaga ekib qo'yganingizni bervarsiz. Keyin sekin yana kasetalarga ko'chatlar bostirishni boshladi. Koreyskiy Syuxan sorti bor, orqa parniga ekib qo'yganmiz, matchning qilib, o'sha yerdan olib, xudo xolasa bugundan o'sha boshlayapmiz bostirishni. Hozir endi sekin mana kasetaga solishni boshladi buni. Video davomida xudo xolasa orqadagi parnilarni ham videoga olib ko'rsatib o'tib ketishga harakat qilamiz. Qurtninglar. Ko'ryaptimi, mana shu solgan asarlar. 3ta terim qilsa qolmasa kerak, yana bilmadim. Kuzatib olsanglar hammasini ko'rsatib qo'yib boramiz. Mana orqa parniga uzadagi qurtninglar Koreyskiy Syuxan ekilgan bu yoqqa 2 qator. Bu yoqqa ekilgan. Hozir mana shu tanoplar chiqarishni boshladi. Xudo xolasa shulardan ko'chat qilishni boshlaymiz. Bular yana ekib, ko'paytirib, yana ko'chat qilamiz. Hozir chili pomidorlarimiz bor, ularni ham ko'rsatib o'tib ketamiz. Mana o'sha ko'chatlar почти tayyor bo'lib qoldi. Bularni endi kasetaga bostirib olamiz. Mana bu 3 qator chili pomidor ekkamiz, 300 ta. Bularni ham 2 oldi, xudo xolasa. Endi ikkinchi bachkisini ham 2 olib chiqish kerak bularni. Bularni ham 2 olasiz, xudo xolasa 2 olishdan qutulamiz. Keyin bu yerda uydi sort tuzadan, koreyskiy Minkan sortdan bulardan ham ko'chat olib, ko'chat qilamiz. Tagida 3 qator ekib qo'yganmiz. Yana bulardan tanob olib turib, ko'chat qilib, parnimizni to'ldirib ekib olamiz. Mana yo'li bo'sh. Kuzatib boringlar, qiziqarli va kerakli ma'lumotlarni berib borishga harakat qilamiz.